Joriy yilning 5-oktyabr kuni ijtimoiy tarmoqlarda Malibu rusumli avtotransport vositasining zovurga tushib ketganligi holati aks etgan surat tarqaldi. Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmatining bergan xabariga ko'ra, viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi tomonidan olib borilgan o'rganishlar davomida hodisa 2020-yilning 5-oktyabr kuni soat 16:10larda 4P48 avtomobil yo'lining 69-kilometrida sodir bo'lganligi ma'lum bo'lgan. Ushbu yo'lda harakatlanib kelayotgan Malibu haydovchisi boshqaruvni yo'qotib, yo'lning o'ng tarafidagi suv oqib o'tadigan zovurga tushib ketgan. Natijada avtomashina ichida bo'lgan haydovchi va bir nafar yo'lovchi tan jarohati olib, tibbiyot bo'limiga murojaat qilishgan. Hozirda 2 nafar fuqaroning ham ahvoli yaxshi. Mazkur holat yuzasidan Ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi tomonidan surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Shu o'rinda barcha haydovchilardan yo'llarda ehtiyotkor bo'lishlarini, qoidalarni chetlab o'tib, o'zi va o'zgalar salomatligini xavf ostiga qo'ymasliklarini so'rab qolamiz. Rossiyaning Qozon shahridan 700 ga yaqin O'zbekiston fuqarosi avtobuslarda vatanga qaytarilmoqda. Bu haqda O'zbekiston Transport vazirligi axborot xizmati xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, Transport vazirligi huzuridagi O'zavto Motor Service korxonasi tomonidan 26-sentyabr kuni 15 ta avtobusdan iborat karvon Rossiya hududidan O'zbekiston fuqarolarini olib kelish maqsadida yo'lga chiqqan. Ayni damda ushbu avtobuslar Qozon shahridan 700 ga yaqin O'zbekistonliklarni olib qaytmoqda. Rejaga muvofiq avtobuslar karvoni 6-oktyabr kuni O'zbekistonga kirib keladi. Avvalroq Rossiyaning Samara va Rostov viloyatlaridagi palatka lagerlarida yashagan o'zbekistonliklar avtobus va poyezdlarga vatanga qaytarilgandi.